O'sha kuni mehmon bo'lib tunab qoldim. Tong azonlab bomdodga turdim. Tahoratdan ortgan suvni joyimga to'kib qo'ydim. Kelindan uzr so'radim. Undan eshitmagan haqoratim qolmadi. Joyimni o'zimga yuvdirdi. Keyin senikiga bordim. Xotiningga ham xuddi shu hiylani qildim. Uzrimni so'radim. O'g'limga aytmay qo'y qoling dedim. Sen uni meni indamay haqorat qilib urushib turgan paytda ham indamay turding-a? Meni dilim og'ridi. Katta o'g'limnikiga kirsam unga ham ortiqchalik qilmay dedim. Unga ham o'sha hiylani ishlatdim. Lekin u menga ona siz xijolat tortmang dedi. Men sizni xizmatingizni qilaman deb kelin bo'lgandim dedi. Bir paytlar bizni erlarimizni katta qilgansiz, xizmatini qilgansiz.